Yo, barcha salom, sizlarga bugungi videomizda horror kartani o'ynaymiz, to'g'rimi? To'g'rimi? Ha, to'g'ri. Salom do'stlar. Mening ismim Ilg'orbek. Men gamer. Pastroq gapir. Mening ismim Ilg'orbek. Men hozir gamerga yordamlashib turaman o'ynashiga. Go bo'lar. O'zi o'yna oladi. Men u telefonni Minecraftni yangilagan. Yo, Meniki bola, hali yo. eski turibdi. Shunga men ulana olmadim. Bola, O'zi o'ynayapti endi. Go, let's go. Biz horror kartada o'ynayapmiz. Wow, qishloqcha, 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 qishloqcha. Bir gap. Do'stlar, video boshladik, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Let's go. Birinchi bo'libman. Nima qilishni ham bilmayman. Bola birinchi bo'lib uychalarga kiramiz. Do'stlar, biz horror kartada o'ynayapmiz. Lekin horror kartada birinchi tug'ilganimda qishloqcha borligini biluvdim men. Okey, bola. Sizlar kanalimga obuna bosib tashlanglar, bola. Biz 6K bo'lishimiz salgina qoldi, bola. Biz 6K bo'lamiz yaqinda. Yaqinda emas, tez kunlarda. Yaqinda-da endi. Go, yana videoni boshladik, bola. Nega pauza qilib? Men so'raysizlar, San chunki sekinroq gapir, tushunmaydi nima deyotganingni. Bolalar. Wow, Minecraftda. Men ko'proq o'zi bolalar DLS o'ynayman. DLSdan ham yaqinda chiqaramiz. O'zi bitta chiqardik YouTube'ga. Sen chiqarding-ku. Ha, chiqardim. YouTube'ga Ilg'orbek pastki chiziqcha UZB yana pastki chiziqcha 0 0 15 desalaring chiqib keladi DLS. Gamer bilan olganmiz. Gamer UZB bilan. E bola, biz horror kartada o'ynayapmiz va shu ovozi past. Past. Hech qanday to'xtanglar, bola, mod qo'shilganmi? Qo'shilganmi? I see you demayapti, bola. Yangiladi hozir bu. Mana mod xarob. Gamer. Mana unda bu. Bola, ha, bu modga qo'shilmabdi. Mana bu. Kommentariyada yozinglar, yaxshi o'ynaldimi, yo'qmi? Okey, bola. Buni ko'rganlar yomon desa ko'rmay qo'yaversin unda. Nimani ne dedik? Bola. Yomon komment yozadiganlar ko'rmay qo'yaversin. Ko'ramiz. Go, bola, videoni boshladik. E ber, yo'qol. Bo'pti. Boshladik. I see you demayapti. Bizdan orqadan Kimdir uryapti-da shu. Ana zombi bo'ldi. Zombi emas u. E odam. Neng bor? Qishloqda. Go'sht. Qishloqda. Okey, bola. Kommentariyada yozinglar do'stlar tezroq. Zo'r o'ynaldimi? Iltimos, zo'r o'ynadi denglar. Bu ham o'zi kuch ko'p. Bola, biz bu qishloqdan ketdik. Ketamizmi? Bu meni amakim bo'ladi, gamer. Iltimos, yaxshi komment yozinglar. Necha yil harakat qilganda bu ana YouTube'ga chiqaraman video deyishgan. Chiqarib bo'lganmi? Harakat qilgansan, endi chiqarish. Lekin okey, bola, lekin hozir daraxt yarim soat chopib oling. Bola, videoni boshlab 14 daraxtni chopdik. Minecraftni qanday yanglashtirib yubordim desa, bu moddan bo'ladi, mod. Mod bizga. Ha, bola, modni itlari kerak bo'lsa, mening Telegram kanalim bor, tashlashga urinib ko'raman. Mening Telegram kanalim bor. Gamer pastki chiziqcha UZB pastki chiziqcha 023 qilsalar chiqadi, bola. Tushuntirib ayt. GAMER pastki chiziqcha UZB pastki chiziqcha 023. Ha, bola, ana shunday YouTube kanalimni o'zida yozganman, bola. Har Menikini eslaringdan chiqarmanglar. Chiqarmas. Ilg'orbek. Menikini Ilg'orbek pastki chiziqcha UZB pastki chiziqcha 023 eslab qolinglar. Obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos. E bola, biz 6K bo'lishimizga endi sal qoldi. Okey, bola, shuning uchun sizlar kanalimga o'tib obuna bosib tashlanglar. Biz shuncha qilyapmiz. To'g'rimi? To'ppa. Ko'p chiqadi, ey bola, buni hali montaj qilish, ey bola. Ding. Ey bola. Video nima bo'lib ketdi? Video olinyaptimi, shukur. Ey bola, men modni qo'shdim, lekin bu yoqqa kelmayapti. Mana bola, qo'shilgan. Mana u qo'shilgan. Endi yangilading-ku, tushunmayapsan-da. Yo'q, rosa "I see you" deyish kerak. Bola. Bola hozir. "I see you" deb Granny deb aytadi. Ha, Kim o'ynab ko'rgan Granny? Men o'ynagandim. Dahshat qo'rqinchli o'yin, do'stlar. Dahshat. Dahshat, men ham bu o'ynab ko'rdim. Men ham bir kuni o'ynab ko'rgandim. Dahshat qo'rqinchli edi, bola. Bola, nimadir ovoz chiqdi. Bola, Bu nima bu? Mashina. Bola, nima? Kirgansanmi? Bola, qo'l, orqadan bo'lyapti, orqadan bo'lyapti, orqadan, bola, bola. Layk bosinglar, obuna bo'linglar. Qanday bo'lishi mumkin? What dahi? Ajina, Ana. ajina, bola. Ko'ryapti. Bola, kim bu dahi? Voh! What dahi? Nima edi? Nima Bola, edi biz bu? oldidamiz, nima qilamiz? Tushundilaringmi? Yo'q, WhatsApp qishloq oldimizda. What dahi? Buni maxluqni kim ko'rdi, bola? Haqiqatdan Yana qo'shilamiz. kelyaptimi? Jim, jim. Hali bizni Herobrine modi qo'shilgan bunga. Chunki biz horror kartada o'ynayapmiz. Nima edi boyagi? Rosta ajinami? Turib sovuqlik, dahshat qo'rqib ketdim, Yomon bola. qo'rqinchli edi. Bolalar, nima bu? Qoch, qoch, qoch. Oh, bittada, bittada. Bolalar, qoch, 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 qoch. Давай, gamer. Qoch, Ajina, ajina, bola. Voh! Ajina Nima edi mana bu? bu, bola. Nima edi? Nima deb o'ylaysizlar, bola? Komment yozib qoldiring shu joyimizda video. Qishloqdamiz-ku. Lekin bola, hamma qo'rqishi mumkin. Men klatishga qo'ydim, bola. Okey. Bola, juda ham qo'rqinchli bo'ldi. Dahshat, lekin ham maxluq dahshat ekan, basharasi bir g'alati ekanda, bola. Men qo'rqib ketdim, to'g'ri, Melg'orbek yana o'rimchak kelyapti. O'rgimchak ekan. Bola, sizlar shu gamin bo'ldi. Kanal Qishloqmi bu? bosib qo'yinglar. Mana qishloqda oldida bor ekanda. Sizlar bilan gamin bo'ldi. Kanalga o'tib obuna bosib tashlanglar. Bolalar, eslab qoldilaring, DLSni ko'rish uchun nima yozishni. Go.